1933-yil. 1 million dollar. Mana, ultrafioletni nur qaytarmayapti. Qillari bor. И ana yerda ajoyib ajoyib pechatlari bor mana. Oddiy pul nur qaytaradi, shuni aniq bilaman. To'g'ri, qalbaki pul. Original bo'lyapti shunda? Original. Ha. Mana, lekin mana belgi aniq bilaman, 1 dollarlikda bor. Mana belgimi? Ha, mana xuddi shunaqa bo'ladi, lekin orqasi 1 dollarlikni. И Washington turadi 1 dollarlikda. 1 million dollar. Mana shu pul sertifikati, to'g'rimi? Ana sifralar hammasi to'g'ri kelyapti. Ha, anaqasi to'g'ri kelyaptimi, seriya nomeri? Seriya to'g'ri kelyapti. Ya, bunda hech narsa yo'q. Bu просто sertifikatda bu. Mana pechati ajoyib pechat ekan. Bu nimani pechati ekan? Qog'oz ichida qillari bor ekan. Bu ham bormi qil? Mana yerda balki shu 93 33-yilda chiqqanligi to'g'risida sertifikatdirda. Так, zo'r ekan.